Hello lovely people on the internet, siz English Club o'z kanaldasiz. Bugungi darsligimiz ekraningizda ko'rib turganingizdek English idioms, ya'ni inglizcha idiomalar. Ushbu darslikda siz juda ham ajoyib, inglizda juda ham ko'p ishlatiladigan 3 ta inglizcha idiomalarni o'rganib olasiz. Ya'ni qanday qilib ishlatilishi, qanday qilib talaffuz qilishi, misol gaplar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Xo'p, bu darsligimizda birinchi idiomalar nimaligi haqida qisqacha aytib o'taman. Albatta, agar bilmaydiganlar bo'lsa, ozgina tushuntirish bo'ladi. Xo'p, undan keyin nima uchun oxirgi paytda chiqaryotgan video darsligim, ya'ni 4000 Essential English Words nomli kitobidan chiqaryotgan darsligimni nima uchun to'xtatganimga sababni aytib o'tmoqchiman. Chunki buni so'rayotganlar juda ham ko'p bo'lyapti, nima uchun to'xtatganimni, ya'ni nima uchun chiqarmayotganimni so'rab kommentariyalarda yozayotganlar ham va anchadan beri kutayotganlar ham bor. Shuning uchun qisqacha mana shu haqida gapirib o'tmoqchiman. Undan keyin to'g'ri darslikka o'tamiz va 3 ta idiomalarni ko'rib ketamiz. Xo'p, agar sizga gapirishim yoqmasa, albatta videoni ozgina o'tkazib, 3 ta idiomalar qismiga o'tib bemalol ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bo'lmasam boshladik. Birinchi idiomalar nimaligi haqida gapirib o'tsam. Idioma bu, xo'p, oddiy qilib aytganda o'zbek tilida. Misol aytaman sizga. Misol keltirsam, menimcha tushunish osonroq bo'ladi. Misol uchun o'zbek tilida og'zi quloqda degan ibora ishlatamiz. Og'zi quloqda. Biz buni to'g'ridan-to'g'ri og'zi quloqiga o'tib qopti, og'zi yoki quloqiga yopishib qopti degan holatda tushunmaymiz, balki ma'nosini bilasiz. Juda ham nimadandir mamnun, juda ham xursand, nimadandir qoniqqan odamga nisbatan, ya'ni yuzida katta kulgu bor kishiga nisbatan ishlatamiz og'zi quloqda. Xo'p, yoki ona suti og'zidan ketmagan. Mana shu ham bitta ibora. Buni ham ishlatamiz. Buni ham ma'nosini bilasiz. To'g'ridan-to'g'ri buni mana shu holatda tarjima qilmaymiz, balki o'sha tajribasi yo'q, hayotni hali ko'rmagan yosh so'zini o'rniga biz mana shu ona suti og'zidan ketmagan degan iborani ishlatamiz. Mana shu idioma bo'ladi. Ingliz tilida ham shunday idiomalar juda ham ko'p. Siz kitob o'qiganingizda, kino ko'rganingizda yoki qo'shiqlar eshitganingizda bunday idiomalarga juda ham ko'p duch kelasiz. Xo'p, demak, endi keyingi qismga o'tsak. Bu hozir nima uchun o'sha kitobni chiqarmay qo'yganimga sababni aytib o'tmoqchiman. Xo'p, bu kitobni chiqarayotganda juda ham yaxshi ketayotgan edi, ko'pchilikka yoqdi, ma'qul keldi va keyingisini ham chiqardim, ikkita bo'ldi videoyim, lekin afsuski to'xtatib qo'ydim, sabab YouTube buni taqiqlab qo'ydi. Ya'ni bu kitobni o'sha 4000 Essential English Words kitobini video darslik qilib, ya'ni video shaklida chiqarish mumkin emas ekan. Buni bilmagan edim men. To'g'risi ozgina e'tiborsizlik qildim. Buni kitobni boshida yozib qoldirilgan ekan, lekin e'tiborsizlik qilib o'tib ketgan edim. Xo'p, xullas o'zimni kamchiligim bo'ldi bu. YouTube buni taqiqlab qo'ydi va endi afsuski bu kitobni chiqara olmayman. Lekin undan yaxshiroq darsliklar chiqarishga harakat qilaman albatta. Izlanishda davom etaman. Sizda ham takliflar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Men ularni inobatga olishga harakat qilaman doimgidek. Xo'p, xullas kalom shu. YouTube hatto menga jazo ham tayinladi. Albatta, u nimalik haqida u gapirib o'tishim shart emas. Xullas kalom, kanalga ozgina negativ ta'siri bo'ladi, ya'ni salbiy ta'siri bo'ladi. Shuning uchun ozgina biroz nima deydi, video chiqarishga ham kayfiyatim ham bo'lmadi. Shuning uchun bu hafta haligacha video chiqarmagan edim. Mana endi bugun bitta bo'lsa ham qisqaroq darslik qilib bo'lsa ham video chiqaray degan maqsadda video ishladim. Xo'p, ko'p gapirib yubordim menimcha. Endi keling darslikka o'taylik va qisqacha mana shu 3 ta idiomani yaxshilab o'rganib olaylik. Xo'p, birinchi idiomamiz. Beat around the bush. Beat around the bush. Bu degani gapni aylantirish, ya'ni kimdir gapni aylantiravergan paytda mana shu beat around the bush bo'lyapti. Mana shu odam o'sha beat around the bush qilyapgan bo'ladi. Ya'ni maqsadga o'tmasdan asosiy maqsadni atrofida aylanaveradi. Mana shu holatda beat around the bush ni ishlatsangiz bo'ladi. Misol uchun stop beating around the bush. Get to the point. Demak, aytyapti, gapni aylantiraverishni to'xtat, deyapti. Gapni aylantiraverishni to'xtat. Stop beating around the bush. Get to the point. Get to the point maqsadga o't degani. Bu ham bitta ibora desangiz bo'ladi. Get to the point maqsadga o't, deyapti. Demak, mana shu beat around the bush bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi.
call it a day. Call it a day. Bu call it a day bu menimcha eng ko'p ishlatiladigan iboralardan biri hisoblanadi. Juda ham ko'p uchrataman men o'zim ham kinolarda, boshqa qo'shiqlarda, boshqasida. Bu degani nimadir siz nima qilyapsiz, xo'p, kimlar bilandir birgalikda bir qanaqa ish qilyapsiz, bir qanaqa nimadir narsa qilyapsizlarda yoki nimadir narsa o'tkazyapsizlarda, mana shuni oxirida siz aytishingiz mumkin, let's call it a day. Ya'ni o'sha qilyapman, bo'ldi endi yig'ishtiraylik bugunga, to'xtataylik degan ma'noda. Ya'ni qilayotgan narsani to'xtatishda mana shu call it a day ni ishlatsangiz bo'ladi. Keling, misolni ko'ramiz, tushunish osonroq bo'ladi. Let's finish watching this video and call it a day. Demak, aytyapti, "Ke mana shu videoni ko'rishni tugataylik va" deyapti, "bo'ldi, yig'ishtiraylik hammasini" deyapti. Call it a day. Misol uchun meeting bo'lyapti, qanaqadir uchrashuv. Uchrashuv bo'lyapti-da, o'sha gapirayotgan odam speaker nimadir nutq so'zlayapti, nutq so'zlab. Xo'p, oxirida nutqini oxirida, demak, endi meeting tugadimi? Aytaylik, let's call it a day deyish mumkin. Okay, this is enough for today. Let's call it a day. Demak, bu mana shu bugunga yetarlik. Endi bu, demak, bu meetingni tugataylik, to'xtataylik degan ma'noda. Mana shu call it a day. Call it a day. O'rganib olib ishlatishingiz mumkin bemalol buni. Xo'p, oxirgi 3-chi idiomamiz get out of hand. Get out of hand. Bu o'zi ko'rinishdan ham tushunarli bo'lib turibdi. Ya'ni o'sha qo'ldan chiqib ketish, nazoratdan chiqib ketish. Get out of hand. Misol uchun aytishingiz mumkin, I do not want the situation to get out of hand. Yoki I did not want the situation to get out of hand. Ya'ni men vaziyatni qo'ldan chiqib ketishini xohlamadim yoki qo'ldan chiqib ketishini xohlamayman. So I called you for help. Shuning uchun deyapti, men seni yordam uchun chaqirdim yoki men senga yordam uchun qo'ng'iroq qildim degan ma'noda tushunishingiz mumkin. Get out of hand. Xo'p, mana shu bugungi darsligimiz bo'ladi. Umid qilamanki, sizlarga ma'qul keldi. Agar albatta ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang va kanalga ham albatta subscribe, ya'ni qo'shilish tugmasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Shunda yangi videolarimni o'tkazib yubormaysiz. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Albatta, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingiz